Assalomu alaykum. YouTube sahifasida bizani har doim kuzatib boradigan akamiz Qozog'iston Almatadan kelibdilar. Juda ham xursandmiz. Avtomobillariga cruise control ishlashligi uchun knopka qo'ydik va multimedia ishlashligi uchun o'ng tarafiga ham knopka qo'ydik. Tesla monitor o'rnatilgan ekan. O'shalarni o'sha multimedia knopka orqali ishlashligi uchun nastroyka qilib ularni ham xudo xolisi ulab berdik. Hozir endi haydab yurib tekshirib ko'ramiz. Ko'p komentariyalar yozgan edim videolaringga. Javob bermadinglar. Toshkentda tanishim bor edi. O'sha orqali keldim deb ertalab ketdilar. Knopkalarning turishi, xudo xolisi zazurlarni iloji boricha maksimal darajada keltirib, yaxshilab qo'yishga harakat qildik. Patsetkalari ham ko'k yonadigan bo'ldi. Salon patsetkasi bilan bir xil bo'ldi. Xudo xolisi sizlar bilan birga endi o'tirib avtomobilni cruise control ishlashlik holatini tekshirib kelamiz. Mana bunday qilib o'tqizsa ham bo'ladimi? Va mashalloh. O'targanmi va original ekanmi? Bizda bunaqasi yo'qmi ni mana? Yo'q, hokim dedi. Bizda eng arzon variant keladi-da bozorlarga. Lekin haqiqatdan sifat ekan bormi? Sensorlari ham dadil ishlar ekan-a sensorlari ham. Mashalloh. Ha. Endi yurib tekshiramiz. Knopkani bitdi. Yaqinroq berasan-da. Tazorlari bilan xudo xolisi hamma eshiklar yopildimi ketdi endi tekshiramiz bismillah kameram hali mashalloh tiniq ekan deganmi bu Qozog'istonda qo'yilgan bo'lishi kerak bizda qo'yilmagan bu narsa hali tovush chiqyapti nima Kim galasi upravleniyasi bor edi uni adashmasam. Qanaqa Androiddimi? Android. Okey Android galasi upravleniyasi ham bormi buni? Bor. Отключить экран сам учадыми? Отключить экран. Увеличить громкость, уменьшить громкость. Йо'q. Увеличить громкость. Машаллах. Снизить громкость. Уменьшить громкость. Озвучан чумми, да, бе? Настройка холодильник, настройка. А. Фақат уна қалай екен шарт емес. Юрури, окей, юрури. Алдыға аваласың. Çıkışımız kıyım olup geçti de. Seriyoz mu? İş içi bollu bu. Ketti Qozog'istonda maşinasını haydar. Şimdi Uzbekistan'da gitti gelirken Qozog'istonda satı alın ya. Qozog'istonga eksport bo'lgan. Cruise control'ni tekshirib kelamiz. Bugungi cruise kontrollardan bu ikkinchisi, ikkinchi avtomobilga o'rnatdik. Birinchisini videoga ola olmay qoldik. Telefonlarimiz ketgan edi. Ikkitasi ham, bittasi mashina ochishga, bittasi tukkamiz bilan ketib qolgan telefonni. Hozir inshaalloh tekshirishga harakat qilamiz. Nima qilamiz endi? Yana 40 tezlikdan keyin xudo xolisi cruise control ishlatamiz. Hop. Cruise control ishlashligi uchun albatta cruise control'ni ko'rsatkichini ko'rsatib qo'yilgan knopkani bitta bosamiz. Cruise control ishlashligi tayyor bo'ladi. Pastdagi knopkani birinchi ishlashligi uchun 2 marta bosib yuboramiz. Undan keyin 1 marta bosib yursa ham bo'ladi. Hop. Tezlikni ko'tarish uchun ushlab turamiz. Res plyusi tezlik
o'zi avtomatik ko'tariladi. Qo'yib olsa o'sha tezlikda xudo xolasi saqlanib qoladi. Tormozni bosganda cruise control ishlashligida to'xtaydi. Ko'p videolarda aytib o'tganmiz. Bu narsa albatta uzoq yo'lga qatnaydigan aka-ukalarimiz juda ham foydali hisoblanadi. 40 tezlikdan keyin yana ishlab ketaveradi. Tormozni bossa o'chadi. Ketdik mana. Endi qo'lni ko'taramiz tezlikni. Knopka orqali tezlikni ko'tarsak bo'ladi. Qilib hammasi ishlayapti. Bu vaqtning uydan bitta retrovizor azar o'tib qora qolamiz. Tezlik ko'tarilgandan keyin necha tezlikda bo'lsa ham bitta bosib qo'yarsa, o'sha tezlikni xudo xolasi saqlab qoladi avtomobil. Ya'ni o'sha tezlikda ketadi avtomobil. Gazni bossangiz yana ko'tariladi, o'sha tezlik yana saqlanadi. Zibros berishlik uchun chap tarafdagi burchidagi knopkani bitta bossangiz, zibros berib yuboriladi. Shunaqa qilib cruise control sistemasini yoqishlik uchun prashivka qilinadi, ya'ni programma yoziladi. Agar rodnoy magnitofon, zavodskoy magnitofon bo'lsa, uni ham ishlashlik uchun programma yoziladi Cobalt avtomobillariga. Bunga magnitofonga programma yozilgani yo'q. Buni faqatgina nastroyka orqali qarsliklar o'zi tayyor bo'ladi. Nastroyka orqali ishlaydigan bo'ldi. Biz kelsak, Cobalt avtomobiliga, Spark avtomobiliga, Captiva to'rlarda ham bir xillarida chap tarafda knopka chiqmagan bo'ladi. Knopka qo'yib, buni ham ishlatib berishimiz mumkin. Qilib bu yog'i ham xudo xolisi bitdi bu ko'bildan to'g'ridan kelayotgan akamiz yo'l berarmi akamizga. Xullas bu mashinamiz ham bitdi. Hammaga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilab qolamiz.